Qara. Hozir ikkalamiz ham charchaganmiz. Tumi tortamiz. Kim birinchi boshlashi kerak, chet o'ynaymiz. Tushunadimi? Bir dona o'ynaymiz, kim yutsa boshlaydi. To'g'ri ketdi. 1, 2, 3. Yutqizish shartdan boshlaylik. Qolganidan bos. Bos. Ketdi lekin. Akalar, mana bu katta ketadi xolos, qarab turinglar. Ketdi Shoh aka. Hoppa. Sanab turinglar. 1, 2. Ketadimi? Yarim. Ayt, ayt. 11. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 2. Shu yetadi senga. Elyor aka nechta qilasiz aka? Nastroy nechta? Nastroy hozir. O'tadi xullas. Katta yopishdi, chiqarmaydi. Tomosha qil. Sakkizta tortinsa ham katta gap. Nastroy yutishga ekan. Boshladingmi? Boshlandi. All aboard the Blue Horizon. Давай. 19 bitta aka. Bittani shuning uchun olib qo'yami? Yo aka qiling. Hop 20 мужик. Sharti bajaradi. Man hazillashuvdim. Yo, yo, yo. To'xta, man charchab qoldim. Man ham charchaganman. Ikkalamiz bir xil boshlaganmiz. Жесткий shart aytamiz. Mana shu videoni kommentiga yozib qo'yinglar. Men o'zim qo'yaman shart, просто sizlardan variant so'ramoqchiman. Bitta ko'rib chiqamiz.